بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم hurmatli o'quvchilar. Preliminary English test 3 kitobini, birinchi test readingini part 2 sini tahlil qilishni boshlaymiz. Demak, part 2 da xuddi mana shu ko'rinishda, demak, har bir odamlar berilgan va odamlarning xohish istaklari yoki ularga tegishli bo'lgan fikrlar beriladi va mana bu yerda, demak, e'lonlar qanaqadir advertisementlar beriladi va mana shu advertisementlar bularning xohishiga qarab birgalikda match qilinadi. Xo'p, birinchi 6-chi savolni o'qishni boshlaymiz. Peter is studying English. He hopes either to write plays or to be an actor. He particularly enjoys a play about real people who lead interesting lives. Demak, Peter ingliz tili bo'yicha o'qiyapti, umid qiladiki, o'sha nima asarlar yozishni yozishga yoki aktyor bo'lishga umid qiladi va ayni paytda o'sha nima odam qiziqarli hayot tarzi bor bo'lgan odamlar haqidagi dramalarni yaxshi ko'radi. Demak, 6-da biz keyword ko'rinishida enjoy plays about real people who lead interesting lives. Demak, mana shuni belgilab olishimiz kerak va an actor right place o'shani belgilab olishimiz kerak. Demak, keywordlari bu. 7-chi savolga qaraymiz. Glenda is studying the history of music at college. She wants to listen to as much music from the past as possible and particularly likes listening to people singing. Glenda nima tarix bo'yicha, musiqa tarixi bo'yicha kollejda o'qiyapti. Demak, belgilaymiz musiqa tarixi. U o'sha juda o'tmishdagi eng qadimgi qo'shiqlarni eshitishni yaxshi ko'radi. Avvalgi davrdagi qo'shiqlarni, demak, music from the past as possible. Va ayni paytda o'sha odamlarni qo'shiq aytishini tinglashni yaxshi ko'radi. Demak, shular keywordlar hisoblanadi. Xo'p, 8-chi savolga qaraymiz. Wang is a dancer from China. He would like to see people performing dances from as many other parts of the world as possible to give him some new ideas. Demak, Wang bu Xitoydan bo'lgan raqqos hisoblanadi. U o'sha boshqa joylardan bo'lgan, ya'ni mamlakat dunyoning boshqa joylaridan kelgan raqqoslarning raqslarini tomosha qilishni xohlaydi. Bu unga ba'zi bir g'oyalarni beradi. Demak, o'sha keywordlarni belgilab oldik. 8-chi savoldan endi 9-chi savolga qaraymiz. Maria is celebrating her birthday tomorrow. She wants to go out for the whole day with her friends. They all enjoy listening to pop music. Maria o'zining tug'ilgan kunini ertaga nishonlashni xohlaydi. U butun kun davomida do'stlari bilan birga tashqariga chiqishni xohlaydi va ular o'sha pop musiqasini tinglab eshitishdan rohatlanmoqchi, rohatlanadi. Demak, keywordimiz, demak, her birthday uning tug'ilgan kuni, to go out tashqariga chiqishni xohlashi, whole day butun kun davomida va ular pop muzikasini eshitishni yaxshi ko'rishi. Demak, 9-chi savollarda keywordlar. 10-chi savolga diqqat qilamiz. Rose is a teacher who is planning to start a drama club for the children at her school. She would like to see some children acting if possible. Xo'p, Rose deyapti o'sha o'qituvchi. Ya'ni maktabdagi o'zining maktabdagi bolalariga drama klubini boshlamoqchi bo'lgan o'qituvchi, drama klubini boshlashni rejalashtirayotgan o'qituvchi hisoblanadi va u bir nechta o'sha bolalar o'ynagan pyesalar yoki dramalarni ko'rishni xohlaydi. Some children acting, demak, mana shu keyword hisoblanadi. Demak, summer festival program, demak, yozgi festival dasturi, shu dasturlarni o'qib chiqishimiz kerak va to'g'ri keladiganini har bittasini match qilishimiz kerak. A variantga qaraymiz. International level celebrations, local level groups together with students from various countries including Spain, Finland, Austria and Estonia are each performing three dance pieces. Then they will join together in a play about international friendship. The evening will finish with singing of songs from different countries. Xo'p, demak, o'sha xalqaro yoshlar celebration haqida
berilgan ekan. O'sha yosh guruhlar birgalikda yosh, ya'ni studentlar turli xil davlatdan bo'lgan, misol Ispaniya, Finlandiya, Avstraliya, Estoniyadan bo'lgan, demak talabalardan iborat bo'lgan yoshlar guruhi festival o'tkazyapti va har bir namoyish uch xil ko'rinishdagi raqsdan iborat. Keyin ular demak birgalikda o'sha xalqaro do'stlik haqida kuylash uchun birlashgan va kechki bazm demak turli xil mamlakatlardagi odamlarning qo'shiqlarini kuylashi bilan yakunlanadi. Demak turli xil mamlakat qo'shiqlarini tinglashni xohlagan odam bor edi, demak qo'shiqni tinglashni va raqsini ko'rishni xohlagan demak odam bor edi. Mana three dance pieces, demak boshqa davlatlardan bo'lgan, Finland, Spain, Avstraliya. Demak bu 8-chi savolga to'g'ri keladi, 8A bo'ladi. Demak Wong, demak aytapti, he would like to see people performing dances from as many other parts of the world, demak boshqa dunyodan, dunyoning boshqa hududlaridan kelgan raqqoslar tomonidan ko'rsatilgan namoyishlarni ko'rishni xohlaydi. Demak B variant o'qiymiz. A day of fun on the riverbank with a chance to street entertainers and pop musicians performing during the day followed by fireworks in the evening, something for everybody to watch, both children and adults. Xo'sh, aynan demak B variant 9-chi savolimizga to'g'ri keladi, ya'ni River Festival, daryo yonidagi festival. Bu o'sha daryo yonida butun kun davomida, bir kun davomida, mana yozib qo'ygan, day of fun, xursandchilik qilish uchun, ya'ni nima, Xitoy mavzusi ko'rinishida ko'chadagi, demak ko'chada namoyishlar bo'ladi va pop musiqachilarning namoyishi bo'ladi va bundan tashqari demak mushakbozlik bo'ladi kechki payt va bu yerda hamma o'zi xohlagan nimanidir ko'rishi mumkin, hamma ko'rishi mumkin, bolalar ham, o'spirinlar ham. Demak biz bu yerda, bizga 9-chi savolimizga to'g'ri keladi, ya'ni Maria is celebrating her birthday tomorrow, she wants to go out for the whole day with her friends, they all enjoy listening to pop music. Demak Maria o'sha tug'ilgan kunini nishonlashni xohlayotgan edi va butun kun davomida do'stlar bilan kunini o'tkazmoqchi edi va shuningdek u pop musiqasini tinglamoqchi edi. 9-ga demak B variant to'g'ri keladi. Ana endi seni o'qiymiz, Songs of Summer, demak yozdagi qo'shiqlar. The Houghton Concert consists of 8 voices singing music from hundreds of years ago right up to modern times. The group will perform songs old and new, all of which are about the summer. Demak Houghton Concert 8 xil ovozdan iborat bo'lgan musiqa, kuylangan musiqa 100 yil avvaldan va ayni paytgacha bo'lgan musiqalarni o'z ichiga oladi va bunda guruhdagi bu guruh o'sha qo'shiqlar kuylaydi, eski qo'shiqlarni, yangi qo'shiqlarni, hammasi o'sha yoz haqida bo'ladi. Demak bizga eski qo'shiqlarni eshitishni xohlagan odamimiz bor edi, ya'ni bu Glenda, mana yozib qo'yilgan, u yoqtiradi, she wants to listen to as much as from the past as possible, demak o'tgan zamondagi musiqalarni eshitishni xohlaydi. Demak 7-ga C variant bo'ladi. D variantni o'qiymiz, music in the open air, demak ochiq havodagi musiqa. Well known nationally for their traditional dance music, Jimmy Locke and his band play throughout the day in the open air on the promenade bandstand if the weather allows. Xo'p, demak mashhur milliy an'anaviy musiqachi, o'sha raqs musiqachi Jimmy Locke va uning guruhi, demak butun kun davomida ochiq havoda promenade bandstandda kuylaydi agar ob-havo yaxshi bo'lsa. Demak bizga D variantiga hech qaysi javobimizga to'g'ri keladigan joy yo'q, shuning uchun D variantiga qarab o'tirmaymiz, E variantga o'tamiz. Life flows between us. Kent Arts and Libraries presents the first performance of a new dance group called the Street Dancing Company. The group will
perform dance from the pass on several of the bridges in the town. Xo'p, bu yerda demak o'sha raqs, yangi raqs bo'yicha namoyish bo'lishi haqida, ya'ni street dancing kompaniyasi tomonidan demak yangicha ko'rinishdagi raqs namoyishi bo'lishi haqida gap ketgan va bu guruhning raqslari shahardagi bir necha ko'priklarda bo'lib o'tishi haqida ma'lumot berilgan. Lekin bu yerda bizda 6-chi savoldan 10-chi savolgacha bo'lgan joyda bunday ma'lumot yo'q, shuning uchun E variantga to'xtalib o'tmaymiz. F ga qaraydigan bo'lsak, Esther Maybe Brown, Tony Arthur produces plays with 7 to 11 years old, performed at the weekends for parents, family and friends. The plays come from children's stories and encouragement from the audience is always very welcome. Demak, F-da shunaqa berilgan, Tony Arthur tomonidan, demak, 7 yoshdan 11 yoshgacha bo'lgan bolalardan iborat pyesalar har shanba yakshanba kunlari oilalar uchun, ota-onalar uchun va do'stlar uchun qo'yib boriladi. Demak, barchasi bolalarning hikoyasidan kelib chiqqan va auditoriya tomonidan yaxshi kutib olingan. Demak, F to'g'ri keladi 10-chi savolga, chunki 10-chi savolda, demak, aynan drama klubini bolalar uchun maktabida drama klub tashkil qilishni rejalashtirayotgan o'qituvchi haqida edi va u bolalarning o'sha namoyishni ko'rishni xohlayotganini aytib o'tilgan edi. Demak, 10-chi savolga F bo'ladi. Endi G variantini o'qiymiz. The Image Theatre Company dramatizes the letters of Vita Sackville West and Gerald Nicholson. The play is about the couple's lives and their most unusual marriage unsuitable for children. Xo'p, G variantda Vita va Gerald haqidagi nima asar berilgan, ya'ni teatrda qo'yilib berilgan pyesa haqida gap ketgan va bu pyesa davomida o'sha yoshlarning yashashi va ularning noodatiy turmushi va ulardan nikohsiz farzandlar bo'lishi haqidagi pyesa edi. Xo'p, demak, bu G variant 6 ga to'g'ri keladi, chunki Peter ayni paytda haqiqiy odamlarning qiziqarli hayoti haqida ko'rishni xohlagan edi. Demak, aynan shu odamlar haqida mana shu yerda berilgan, demak, unusual so'zi interestingga to'g'ri keladi, noodatiy turmush tarzi. Demak, 6 ga G bo'ladi. Demak, shu bilan Cambridge Preliminary test 3 kitobining test 1 reading'ining part 2 qismi o'z yakuniga yetdi. Tahlili.